Nima baliq bor? Yaxshi. Çamur bor. Boshqa baliq yo'qmi? O'zbekcha gaplar. Bir tata bom deyman o'sida, chota. Kirva ketdi, nima bor? Hoppa, ses nima u unaqa? Ha, tufalam. Olibsizlar. Hoppa. Xolta bersam shu. Ilon deb bilibdilar bu. Lekin qara chiqishi. Обратga chiqadi. Ha, Amudaryo. Ye. Hay, bilan chiqib ketgan. Ha, sig'maydi ham xolta, sig'maydi.